IELTS Listening, Lesson 5, Part 4, Not Completion. Merhabalar, ya Not Completion dersimiz. Bu dersimizde biz signposting ve cause and effect konikmalarını korup çıkarmız kadar haklısı. Demek, bu Not Completion'ge, Part 4'ge, yana bir marta karayanımızda aytganimda bu akademik kontekst ve mana şu kontekstten, mana şu partdan doğru teknika ve strategiyalar ishlab chiqish sizga nafaqat listening'da ve keyinchalik kutilayotgan reading skill'ga ham juda ham katta yordam beradi. Bugungi darsni diqqat bilan ko'ring, xudo xolasa hammamizga foydali bo'ladi. Demak, ikkita skill'ni tanlab oldik, signposting and cause and effect. Bu ikkita skill'ni tanlab olganimma o'ziga xos sabab bor, chunki juda ham ko'p section 4'dan yoki part 4'dan qiyinchilikka uchraydigan studentlarni, talabalarni muammosi bu birinchi o'rinda follow qilish, informatsiyani follow qilish va kontrol qilish. Kontekstni kontroli bo'yicha o'tgan dars bizga metodlarni ko'rib chiqqandek, qanaqasiga butun boshli masalan paragraflarni yoki pointlarni jamlab overall kontekstni ma'nosini chiqarishni o'rgangandik. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, o'sha lessonni ko'rib chiqing, chunki bu lesson u o'tgan lessonning mantiqiy davomi. Demak, section 4'daki bu lessonimizda signposting nima degani desa, agar signposting bu o'sha belgi degani. Sign o'sha belgi, signposting o'sha belgilar, yo'ldagi belgilar bo'ladi. Masalan, yo'lda yurgan bo'lsangiz, bir manzilga yetmoqchi bo'lsangiz, aytadi, masalan, manzilgacha 1 km qoldi, 10 km qoldi. Shu belgilar deyiladi. Demak, belgilarni ko'rib chiqamiz. Sizda ham IELTS listeningda section number 4 o'rtacha 10 minut bo'lsa, o'sha 10 minut davomida sizda hali aytganimizdek eng katta muammomiz o'tgan videodagi muammomiz bu bunda pauza yo'q. Pauza yo'qda birinchi savoldan 10-ci savolga to'xtamasdan gapiradi va juda ham ko'p studentlar, talabalar o'zini yo'qotib qo'yadi. Audioni yo'qotib qo'yadi va audioni aynan qaysi savolda kelib qolganini bilmay qoladi va track yo'qolgandan keyin uni follow qila olmagandan keyin tabiiyki o'rtadagi yoki boshdagi bir nechta savol o'tib ketadi va bu stressga sabab bo'lib, overall performance tushib ketishiga sabab bo'lishi mumkin va signposting ko'nikmasini to'g'ri shakllantirish sizga 10 minutni hammasini kontrol qilish va har bitta savolni aynan qaysi joyda lokatsiyasini bilish va to'g'ri javob topishga olib keladi, xudo xolisi. Cause and effect o'sha yana audioni kontrol qilib, to'g'riroq tushunishga olib keladi. Keling, birinchi ko'rikmadan boshlaymiz, signpostingdan. Signposting hali aytganimdek belgili, yo'l uzoq yo'lda yurishni boshlaganingizdan keyin safaringizni boshlasangiz, agar uzoq yo'ldagi o'sha belgilarga, znaklarga nima qilgan holatda, depend bo'lgan holatda, ularga bog'langan holatda siz yo'lda davom etasiz. Demak, bu belgilarning birinchisi, mana bir nechta misollar olib kelganman. Bir nechta misollar, mana shu misollar ustida ko'rib chiqamiz. Hozir men sizni mana ekranda section 4 not completion misolini ko'rishingiz mumkin. 10 ta savollik. Bir ko'rib oling, qanaqa ko'rinishda bo'ladi. Ko'rgan bo'lsangiz, bizda bir nechta hozir главный asosiy heading bor va bir nechta pastda kichkina headinglar va pointlar bor. Mana shunaqa question type ko'rib chiqyapmiz. Demak, bu belgilar nimaga kerak bo'ladi? Yana qaytib o'tib ketaman. Har bitta savolingizni to'g'ri lokatsiyasini topishda va savol lokatsiyasi topilgandan keyin aynan javobni topib olishga sizga yordam beradi. Demak, bu birinchi misol. Now let's turn to bu signposting so'z. Ko'pchilik, yana qaytib aytaman, studentlarga, talabalarga qarasam, section number 4 da kelganda, ular eng kam e'tibor beradigan, siz ham eng kam e'tibor beradigan so'zlaringiz o'zi aslida sizga eng kerakli bo'lgan so'z bo'lib chiqadi. Ko'pchilik masalan now let's turn to degan frazaga e'tibor bermaydi. Qarang, endi keling boshqa punktga o'tamiz, boshqa jihatga o'tamiz deganda bu belgili so'zda. Masalan, eng katta qiladigan xatomiz ham shu. Bizni e'tiborimizda endi bu human psychology nimadan kelib, psixologiyadan kelib chiqqan holatda eng e'tiborimizni ko'p tortadigan audioning qismi bu bilmagan so'zlarimiz. Bilmagan so'zlarimizga ko'p jihatda bog'lanib qolamiz va bilmagan so'zlarimiz asosiy so'z deb o'ylab qolamiz va keyinchalik men talabalarga audioni analiz qilishni maslahat berganimda, ko'rib chiqinglar, xatolarni ustida ishlanglar deganimda ko'pchilik tushunadiki, bilmagan so'zim bo'lmasa men ishlaydigan narsam yo'q, bilmagan so'zim bo'lsa yangi so'z uni perevod qilib qo'ysam, men analizimni amalga oshirgan bo'laman degan juda ham katta umumiy xato tushuncha bor. Bu narsani biz yo'qotishga harakat qilamiz va uni o'rniga bundan keyin audioni analiz qilganingizda mana bu so'zlarga e'tibor bering.
Etibar verin. Yani bu söz. Now let's turn to. Kelin ikinci temaga o'tamiz. Yo'q, kelin boshqa mavzuga o'tamiz. Buni muhimligi shuki, siz bir savolni tugallab, ikkinchi savolga o'tganingizni bilasiz. Undan keyingi misol, moving on, davom etamiz. Let's now think about. Bu ham ikkinchi savol, boshqa savol degan. Well, there are a number of reasons why trees are dying out. Bu endi boshqacharoq, uzunroq misol. Ko'rsatishga qaror qildim. Qarang, birinchi, ikkinchi misol ko'ramiz. Now let's turn to. İkinci mavzuga o'tamiz. Moving on, davom etamiz. Endi bu narsa haqida o'ylab ko'ramiz. Well, there are a number of reasons why the trees are dying out. Bu yerda sizga bir nechta reasonni taqdim qilyapti. Keyingisi, so what can we do about this problem? Let's start with an overview of how trees are used. Another way that trees are useful. Juda ham qiziq misollar. Mana D misolini ko'ramiz. So what can we do about this problem? What to do about this problem? Bu muammoni nima qilsak bo'ladi? Demak, bundan keyingi bu gapdan keyingi qismda ular solutionlar haqida gapiradi hozir. Undan keyin let's start with an overview of how trees are used. How trees are used, demak, usage of trees haqida gap ketadi. Another way that trees are useful. Another way that the trees are useful. Bu yana o'sha trees usage'iga point qilyapti. Demak, sizda kichkina subheadinglarning tagida bir nechta pointlar berilgan bo'lsa, bu birinchi point, ikkinchi point hisoblanadi. Bularni yana qayta ko'rib chiqing. Bu yana aytib o'tib ketaman, sizga notanish so'zi o'zi yo'q, lekin kontrolingizni belgilab beradi. Misol ko'ramiz. Masalan, yana o'sha section number 4 qilayotgan o'sha note completion nimasiga sahnasiga qaytamiz. Ko'rganimizda men asosiy ko'rgan talabalarimda muammo bu audioda masalan boshlanishida birinchi savol, ikkinchi savol, uchinchi savol, to'rtinchi savol bo'lsa, qachon boshlanganini bilmay qolaman. Yo'q, qachon birdan 2 ga, 3 ga o'tib ketdim, men ko'rmay qolaman-da, omadim kelsa, o'rtasidan bir nechta savollarni tanlab olishim mumkin, bir nechta savolga javob bera olishim mumkin deb aytishadi. Endi uni nega siz kontrol qila olmaysiz? Chunki 4-chi sectiongacha bo'lgan ham holat bor, uni ham consider qilish kerak. Ya'niki, siz section 1 ni bajarasiz, 2, 3 ni bajarasiz va section 1 dan 3 gacha bo'lgan vaqt davomida sizda ancha narsa bo'ladi. Masalan, qaysidir sectioningiz qiyin kechgan bo'lsa, sizda stress bo'ladi. Oson narsani o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, jahlingiz chiqqan bo'ladi. Umumiy holda siz charchagan bo'lasiz. Charchagan holatda 10 minut to'xtovsiz davom etadigan section 4 hammaga ham oson kechavermaydi. Bu birinchi argument bo'lsa, ikkinchi argument siz formatni yaxshi tushunmaysiz degan. Mana shu narsani ham aytib o'tib ketaman. Agar sizda savollar 31 dan boshlanadigan bo'lsa, 31-chi savol bo'ladigan bo'lsa, 32 33, 34. Sizga eng muhim section number 4 dagi qism, o'sha anaqa sign postingdan kelib chiqib yoki note completion question tagida eng muhim qism boshidagi 3 ta savolingiz. Juda ham muhim qism hisoblanadi. Audio boshlanishidan oldin shu narsani e'tiborga olingki, section number 4 da eng asosiy holatlarda, eng ko'proq bo'lgan holatlarda section 1, 2, 3 ga o'xshamagan holatda juda ham uzun introduction bo'ladi. Dars oxirida xudo xolasa bitta mashq bajarib ko'ramiz, guvoh bo'lasiz. Umuman olganda section 4 da juda ham ko'p introduction bo'ladi. Ya'niki, sizda to 31-chi savolning boshlanishiga qadar o'rtacha ayrim holatlarda 35 minutlik 35 sekundlik 45 sekundgacha ham introduction bo'lishi mumkin. Bu o'zi holatida juda ham uzoq introduction va section 1, 2, 3 larni praktikangizdan kelib chiqib, shu umumiy tajribangizdan kelib chiqib, siz bunaqa uzun introductionni o'rganmagan bo'lasiz. Va buni tushunki part shundaki, 31-chi savol hali boshlanmasdan turib, o'sha introduction qismida keyingi savollarning so'zlari ishlatilishi mumkin va sizni bu shoshirib qo'yadi. Siz bu shoshib qolasiz, siz o'shanga ehtiyot bo'ling va bu holatdan chiqib ketish uchun, shoshib qolmaslik uchun, shoshib qolish endi qanaqa bo'ladi? Tabiiyki, introduction bo'lyapti, u 0. Hech qanaqa kontekst emas. To'xtovsiz, endi leksiya bo'lgandan keyin gapirishni boshlaydi. Bu keyingi savollarni so'zlarini ishlatib aytilgan introduction cho'zilib 35-40 sekundgacha cho'zilib ketayotgan holatda tasavvur qilaylikki, 32-chi savolni so'zi ishlatildi. O'sha savolni ko'rib turgan so'zingizni ishlatib gapiryapti kontekstda. Shoshib qolganingizda o'ylaysiz, 31 nima o'tkazib yubordim, 32 ni gapiryapti. 32 ni gapiryapti deb o'ylaysiz, 32 ni o'qishni boshlaysiz.
Tinimsiz 32-ci savolni o'qiysiz, 32-ga javob topishga harakat qilasiz. Tabii ki topolmaysiz, çünkü hali 31 ham boshlangani yo'q. Bu kontekst emas. Va topolmaganingizdan siz nima deb o'ylaysiz? Buni ham tushunmadim, buni ham o'tkazib yuborman deysiz. Keyin shoshilgan holatda juda ham ko'p kandidatlarning yana ikkinchi xatosi 33-chi savolga o'tib ketasiz. 33-chi savolni o'qiyotgan vaqtingizda 31 endi boshlanganini sezasiz. Endi boshlanganini sezasiz, lekin kech bo'ladi, chunki qaytadan orientirni olib, 31ni o'qib, kontekst endi boshlanganini proses qilguncha ham vaqt o'tib ketib qoladi. Va bu sizga stressga sabab bo'lishi mumkin. O'sha bu ham juda ham muhim ma'lumot. Bundan keyin har bitta section to'g'ri qilayotganingizda e'tibor berib, introduction qismi borligiga alohida texnika o'rganishingiz kerak, method apply qilinishi kerak. Bu metod shundan iboratki, juda ham ko'p holatlarda sectionni o'sha section to'g'ri 31-chi savolda, birinchi savolda sizga fixed keyword beradi. Keyword. Fixed keyword degani o'zgarmaydigan, parafraza qilib bo'lmaydigan keyword degani. Bu keyword yil bo'lishi mumkin. Qanaqadir hayvonlar haqida gap ketayotgan bo'lsa, hayvon nomi, biror tur nomi, joy nomi, odamni nomi o'xshagan o'zgarmaydigan so'zlar bo'lishi mumkin va o'sha so'zlardan siz orientirni olasiz va o'sha fixed keyword aytilmagunicha hali savol boshlanmagan bo'ladi. Hali introduction 0 qismi bo'ladi. E'tibor bering bunga. Demak, bundan o'tdik. Mana bu eng asosiy qism bu. Asosiy qismlardan biri bu. Bu introduction qismidan o'tdik. 0 dan endi 31-ga tushdik. Siz aniq bilasiz, 31-chi savol muhokama qilinyapti. Endi bunda bizga ikkinchi muammo keladi. Ikkinchi muammo ayrim holatlarda yo'q, ko'p kelar holatlarda savollar juda ham uzun kontekstda beriladi. Juda ham uzun kontekstda beriladi va bular to'la-to'kis parafraza qilinadi. O'tgan dars ko'rgandik, parafrazalar qanaqa bo'lishi mumkinligini. Parafraza qilinadi, bu parafrazalarni so'zlari bor, qiyinchilik beradi va to o'sha 32-33-chi savolni ko'raman deguningizcha savol o'tib ketib, keyingisini ham aytib ketishi mumkin va yo'qolib qolasiz. Unda beriladigan maslahat albatta mana shu so'zlarga e'tibor bering. 31-chi savol boshlangandan keyin siz mana bu so'zlarga e'tibor bering. Chunki har bitta savol aynan bitta qismga taalluqli bo'ladi. Qayta bir o'tib ketaman. 31-chi savoldan 40-chi savolgacha bo'lgan savollar varaqasida section 4 bu leksiya, ma'ruza, ma'ruzaning bo'limlari bor. Har bitta qism aynan bitta savolni o'z ichiga oladi. Misol qilib aytdim. Now let's turn to bitta qism boshlanadi. Kontekstga o'ziga e'tibor bersangiz, bir qism haqida gapirish boshlaydi. Moving on, let's now think about ikkinchi qism haqiga o'tdik. Endi tepaga aytilgan qism tugal bo'ldi. Siz 32 ni topolmagan bo'lsangiz ham, bu gapni eshitganingizdan keyin biling, topdingizmi, topmadingizmi? Endi 33-ga qarang. 32 o'tib ketib bo'ldi. Keyingisi, well there are a number of reasons why. Bu yaxshi fraza. Menga bu fraza juda ham yoqadi, chunki bu anaqa keng fraza. Ya'ni now there are a number of reasons why trees are dying out. Degan so'zini o'zini lengthida, davomiyligida bir necha sekund o'tadi bu gapni aytguncha va siz savolni to'liqroq o'qib olishingiz mumkin. Savolni o'qing va haqiqatan kontekstga tayyorlaning. Reasonlar keladi, sabablar keladi va hozir eshitayotgan ma'lumotingizni yoki eshitishingiz kutilayotgan ma'lumotni aynan nima haqidaligini bilish sizga umuman savolni yaxshiroq tushunish va javobni osonroq olishga yordam beradi. Va albatta bu o'sha sizni ancha psixologik tayyorlab keladi o'sha kontekst. Aynan savol qismi, javob qismi kelganiga. Keyin mana bu misolni ham ko'ramiz. Hozir aytdimki, leksiya bo'lgandan keyin, ma'ruza bo'lgandan keyin bu bo'limlarga bo'lingan bo'ladi va bu bo'limlar o'z ichiga bittadan savolni oladi degandim. Ayrim bo'limlar o'z ichiga ikkita savol olishi mumkin. Mana qanaqa keladi. Let's start with an overview of how trees are used. Demak, daraxtlarni ishlatilishi overviewga qaraymiz. Mana shu haqida gapirishni boshlaymiz. Qarab chiqasiz qani daraxtlarni ishlatilishi bo'yicha sizda nechta savol kelgan? 1 2 3. Demak, mana shu qism faqat mendagi bitta 52 ta savolga dedicated ekan. Keyingi qismi another way that trees are useful mana. Bu bunga taalluqli bir-biriga taalluqli bo'lgan savol qismlari hisoblanadi va agar sizda ko'rsangizki 32 va 33-chi savolingiz bir bo'limni o'z ichiga olgan bo'lsa, demak, fokus qilish, konsentratsiyani oshirish oson bo'ladi. Qaytib aytib o'tib ketaman.
10 yıl davomida tinimsiz e'tiborni saqlab qolish, tinimsiz juda ham high fokusda bo'lishi deyarli iloji yo'q. Shuning uchun aynan mana shu signposting belgili so'zlarga e'tibor bering. Belgili so'zlarga e'tibor beringki, bu so'zlar boshlanganda siz informatsiyani yaxshiroq sort qila olasiz, ajrata olasiz va javob qismi, o'sha aynan location kelgan qismiga e'tibor qaratasiz va qolgan qismlarga e'tiboringizni pasaytirasiz. Xo'p, bunga yana bir e'tibor berishingizni xohlardim. Savollarni, o'sha boshidagi savollarga e'tibor berganda, bu darslarni o'tib bo'lgandan keyin ham juda ham ko'p studentlar complain qilish mumkin. Hali ham men control ushlab turolmayapman. Bunda endi savollarni o'qishingizda muammo bor. Masalan, men maslahat bergan bo'lardim. Mana e'tibor beradigan holat shundaki, savollarda juda ham ko'p xom studentlar, naiv studentlar, soddalar nima qilasiz? Faqat bitta savol o'qib turasiz. Section 4 da faqat bitta savol o'qib turasiz, kontekstni ham eshitib turasiz. Bitta savol bo'lganingizdan keyin, yana ikkinchi savol o'qishni boshlaysiz. Va uni ham amallashga harakat qilasiz, amallayolmasangiz, qachondir keyingi savollarni o'qiysiz. Bu noto'g'ri strategiya. Uni o'ringa men maslahat beraman. Bir vaqt o'zida section 4 da siz kontrol ushlab turish uchun, audioni yaxshiroq eplash uchun kamida 2 yoki 3 savol o'qib turishingiz kerak. Ya'ni 31-chi savolni o'qib turibsiz, aynan nimani so'rayotganini bilasiz. Shu bilan birga 32-chi savolni ham o'qib turibsiz va aynan savol nima haqida bo'lishi kerak, audioni qaysi qismga e'tibor berish kerakligini o'ylab turasiz va kontekst gapni umumiy holatda o'qiganingizdan kelib chiqqan holatda predikt qilishni boshlaysiz. Demak, taxminiy javobni o'ylashni boshlaysiz va kontekstda o'sha javoblar optionlar kelganda aynan tanlaysiz ki. Endi 1-2 savol o'qiysiz. Men endi odatda 3 savol o'qishni ma'qul ko'raman. 3 savolni bir vaqt o'qishni ma'qul ko'raman. Endi aytishingiz mumkin, section 4 gap beriladi, juda ham katta-katta gaplar beriladi. Level yetmasa, bitta gapni zo'rg'a o'qib ulguramiz yoki yodimizga saqlab ulguramiz. 2 savolga qanday bir vaqt ichida qarab turib tayyorlanib turish mumkin. 3-tasi undan ham ilojsiz deb ko'rinishi mumkin. Bunga yo'l shuki, iloji boricha aytaylik, 1 va 2 savollarni aynan umumiy holatda tushunib turgan bo'lsangiz, ya'ni fixed keyword, flexible keywordlari bilan to'liq ma'nosiga e'tibor berib turgan bo'lsangiz, 3-chi savolda 32-chi savolga maslahat beraman, fixed yana keywordga qarashingizni. Fixed keywordga qarash kerak. O'shanda siz 32dan keyin 33 kelayotganini yaxshiroq bilasiz. Va orada siz transitionni sezasiz. Ya'ni 1-chi savoldan qachon 2-chi savolga o'tadi, 2-chi savoldan qachon 3-chi savolga o'tadi, buni ham yaxshiroq kontrol qilishni boshlaysiz, tushunishni boshlaysiz va orada rubbish informationni sezasiz. Aytganimdek, 10 minut davom etadigan leksiyani sizga har bir qismi kerak emas. Atigi 10 ta savol, 10 ta savolni aytish uchun siz uzoq bilan 2 minutlik davom etadigan audioga e'tibor qilsangiz yetadi. Bu qolgan 8 minut, o'rtacha 8 minut bu o'sha rubbish information, kerak bo'lmaydigan, sizda ortiqcha vaqtingizni va miyangizni charchatib qo'yadigan qism. Va mana shu qismlar borligini yaxshiroq sezasiz, chunki aynan bilasiz savol nima so'rayotganini. Ignore qilasiz, relaxed bo'lib, anaqaga bosimga tushmasdan yaxshiroq audioni keyingi qismi eplanadi. Esingizda qolsin, section 4 da xuddi reasoningdagidek, mana reasoning boshlansa uni ham o'rganib olasiz. Bitta savolni o'qib, aynan o'sha savolga e'tiborli bo'lish yetmaydi. 2 savol kamida odatda, lekin 3 savolga e'tibor qilib, uchalasini nazarda saqlash kerak va aynan ikkitasiga yaxshiroq tayyorlanish kerak. Demak, ikkinchi qismida darsimizni cause and effect qismiga qaraymiz. Bu qismi rostini aytsam sal akademikroq, sal murakkabroq tushunchalardan biri. Umid qilamanki, tushunasiz. Demak, lekin tushunsangiz, darajangiz yetsa, ingliz tili darajangiz baland bo'lsa, yaxshi, juda ham foydali. Sizga yaxshigina 7 plusga chiqaradi yoki readingda ham sizga bu konsepsiyani tushunish yordam beradi. Qayta-qayta IELTS section 4 readingga bog'layapman. Qiyinroq bo'lgan, akademikroq bo'lgan qismga, chunki shunaqa bog'lanish bor akademik qism. Demak, cause and effect nima degani? Effect natija, cause shu sababli. Demak, plastic pollution has led to a number of problems, that's an effect, due to a rise in air temperature, demak, due to bu cause bo'lyapti. Some fields have been used for decades, the results
of this effect geliyordu. The results of this book. Since we haven't received enough funding, we will need to, demek, since bu cause ifadeleydi, organic food sales are going up owing to the fact that bu anaka cause, gorillas have lost their habitat, meaning that they are struggling to survive. Bu effect, holatda effekti haqida gapirilyapti. Endi bu texnikani yaxshi tushunish, mana ko'rib olishingiz mumkin, sizga nimaga yordam beradi? Ya'ni o'sha audio kontekstni yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Siz umumiy siz shu narsani tushunishingiz kerakki, IELTS'da sizni aynan bir so'zni bilish bilan tekshirish juda ham ehtimoli kam, juda ham kam sonli savollar aynan bir so'zni tarjimasini bilganingizga bog'lanib keladi. Section number 4 da umumiy kontekstni tushunishingizni tekshiradi. Ya'niki, a chain of complex events deydi-da. Masalan, holatlar zanjir bo'lib ketadi. Murakkab, bir-biriga bog'liq bo'lgan, qadamma-qadam davom etadigan holatlar zanjir bo'lib ketadi. Va mana shu zanjirni mana so'zlardan tushunib olishingiz mumkin. Mana bu zanjir bir-biriga bog'lash vazifasini bajaradigan so'zlar. Bu so'zlarga alohida e'tibor bering va yana qayta aytaman. Har bir section to'g'ri analiz qilayotgan vaqtingizda bajarib borgandan keyin, dars boshida ko'rgan sign posting so'zlarga va keyinchalik cause and effect ifodalaydigan mana shu hozir hayol qilib o'tgan so'zlarimizga e'tibor bersangiz, kontekstni yaxshiroq tushunasiz. Bir gapni ikkinchi gapga bog'liqligini va bu ikkalasi bog'langan holatda nima natija berishini yaxshiroq tushunish natijasida siz audioda 10 minutni zo'r boshqara olasiz va rubbish informationni keyword partlaridan osongina ajrata olasiz. Mana bu listening section 4-ga atalgan qismimiz edi. Xudo xohlasa hammalaringizga foydali bo'ladi deb umid qilamiz. Qaytadan aytaman, bu nisbatan akademikroq qism. Tushunishingizga sargina qiyinroq bo'lishi mumkin. Hech qisi yo'q, darsni qayta-qayta ko'ring va albatta natijaga erishasiz. Sizlarning video ostida qoldirgan kommentariyalaringizni yoki Telegram kanalimizdagi pozitiv kommentariyalaringizni appreciate qilamiz. Ko'pchiligingiz bizlarga yozayapsizlar, natijamizni oshirdi deb. Biz xursandmiz, harakatni davom etamiz, chunki bu bizni ruhlantiradi. Maqsadimiz ham shu. Yaxshiroq, balandroq natijaga erishishingiz, xudo xohlasa, keyingi darsda ko'rishguncha. Если английский, то только в Томпсон.